Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar, bizada kuzatib borayotgan aka uka, opa singillar. Bugungi обзор chamiz, bugungi reklamachamiz bironta bir yaxtachani reklama qilamiz. Mana shunaqangi клетка yaxtakchalarimiz mavjud. Стойка воротник. Bismillah. Стойка воротник da потайной tugmalari bilan oldida, yonida hissalari bilan mana shunaqa chiroyli turayotgan, materialchasi ajoyib, брючный materiallardan, rejim bo'lib qolmaydi. Ichiga ham kissasi bor, полный astarlik. Hozirgi ob havoda juda yaxshi, juda qulay yaxtakcha. Marhamat qilaverasizlar. Debda reklama qilaveramiz, nasib bo'lsa. Ko'rib borasizlar bizlarni.